Al-Muhaddi erkaklar uchun shifobaxsh siropi. Erkaklar muammolarining kompleks yechimi. Yosh o'tishi bilan ko'plab erkaklarda kuzatiluvchi prostatit va prostata bezi adenomasida, jinsiy maylsizlik va umumiy holsizlikda, ikkilamchi bepushtlik va jinsiy zaiflikda, bundan tashqari umumiy quvvatlovchi vosita sifatida qo'llaniladi. Al-Muhaddi shifobaxsh siropi organizmda gormonal fonni yaxshilaydi, jismoniy chidamlilikni oshiradi. Tabiiy va boy tarkibi bilan butun organizmda qon aylanishini va mahalliy immunitetni yaxshilaydi. Mushak va asablarda moddalar almashinuvini tartibga soladi. Al-Muhaddi salomatlik har bir tomchida. Murojaat uchun 55 kodi bilan 502-12-00. El suygan san'atkor, betakror ovoz sohibi Bobomurod Hamdamov xasta ekanligi aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Ushbu fursatdan foydalanib, Bobomurod Hamdamovni tez orada sog'ayishlarini so'rab qolamiz. Qo'shilib ayting. Yaxshi. Ashulachilikka birinchi sabab bo'lgan kino ashula ham shu deb, o'shani 13 yoshlardami kelgan bu ashula. Daydi. Esda qolgan shular ham shu hoz. So'ra shular ko'p. Avaram, lagal dushman osmon qataram. गरबान नहीं संसार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं सुनसान नगर अनजान नगर क्या प्यारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ यहाँ गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ नहीं बर्बाद नहीं गाता हूँ शिखे गीत मगर गाता हूँ शिखे गीत मगर जख्मों से भरा सीना मेरा हंसते है मगर ये मस्त है मगर दुनिया में तेरे तीर का यहाँ तकदीर कमाना हूँ या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ